Kur'an'da acayip ayeti kerime var. Allah aytadı ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Allah insanın hayat baskıçlarını esletti. Aytibdi ki o Allah şunday Allah ki insanı zayıf narsadan yarattı. Zayıf narsadan yarattı ve zayıflikten çıktı. Mana zayıf bo'lgandan keyin Allah unga quvvat berdi. So'ngra o'sha quvvatidan keyin yana zayıflik ve keksalikni paydo qildi. U o'zi xohlagan narsani yaratur, u bilimdon ve qudratlik zotdir. İnsan iki zayıflik ortasında ekanda yoshlikda go'daklikda ham zayıf bo'ladi, keyin bir quvvatga to'ladi, keyin yana zayıf bo'ladi. Keksalik mana shu quvvatga to'lgan paytini, vaqtini g'animat bilish kerak. Shuning uchun yoshlar haqida biz juda ham ko'p gapiryapmiz. Hatto ba'zan yoshlar aytadiki, nimaga shu mavzuni ko'p ko'taradi? Odamni yoshi keksaygan sari yoshlarga nasihat qilishligi, yoshlar haqida gapirishi ko'payadi deydilar. Men aytamanki, ozgina sabr qilib siz ham 50 yoshdan o'tsangiz shunga yetib kelasiz. Siz ham shuni gapirasiz, chunki inson umrini bosib o'tgan sari yoshligida qilgan xatolarni anglab boradi. Hayotiy tajribalarga ega bo'lib boradi. Kimki hayotdan olmasa ta'lim, unga o'rgata olmas hech bir muallim. Hayotga yaxshi qarasak o'zi ta'lim. Yoshi ulug' odamlar bilan bir suhbat qilib, ularni o'sha umrlari mobaynida o'tgan hayotlarini eshitsangiz, o'zi bitta tarix. Mana hozir juda ham o'sha ruhshunoslik yoki psixologga murojaat qanday qilish kerak degan gaplar ko'paydi. Mana aytamanki, bitta yoshi ulug' otaxon bilan yoki yoshi ulug' onaxon bilan bir soat suhbat qilishligi sizni har qanday ruhshunosning suhbatidan ko'ra ko'proq tarbiya qiladi. Chunki ular hayotini o'zini gapirib bersin, o'tgan hayotini gapirib bersin, sizga qancha ta'lim bo'ladi. Dunyodagi eng yaxshi nasihatni aytadilar. Bular hayot nasihatini, hayot ta'limini ko'rganlar. Shuning uchun biz yoshlarimizga ko'proq e'tibor qaratayotganimiz yoshligida qaytarib bo'lmaydi. Bu yoshlik katta bir ne'mat azizlar. Yoshlarga hozir buni gapirmasak, keksayganda gapirishiga na hojat. Yoshlarimiz buni to'g'ri qabul qilish kerak. Nega yoshlarga nasihat? Chunki ertaga bu yoshlik ketib qolgandan keyin gapirsa ne foyda bor? Bu umr g'animat azizlar. Shuning uchun ham mana yoshlarga juda ham mana davlatimiz tomonidan ham juda katta e'tibor qilinyapti. Nima qilib bo'lsa ham shu yoshlar haddi g'amini yeyish, ularga ilm, ma'rifat berishlik, jumladan 24-yilni mana yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb davlatimiz rahbari e'lon qildilar. Ayni mana shu yoshlarga. Yoshlik bu yigitlik, bu g'animat azizlar. Mana shu yoshlik davrini bilishlik kerak, uni qadriga yetishlik kerak, uni foydali narsalar bilan o'tkazmoqlik kerak.